Hurmatli terimiz shahri fuqarolari hamda shahrimiz mehmonlari. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi sizlarni muborak Qurbon hayiti bayrami bilan qutlaydi. Ushbu bayramni tinch va osoyishta, xavfsiz o'tishini ta'minlash maqsadida viloyatdagi barcha masjidlarda hayit namozi ibodatlarini amalga oshirish ilinjida tashrif buyuruvchilarning xavfsizligi hamda erkin harakatini ta'minlash, jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish maqsadida ayrim ko'chalarda transport vositalarining harakati cheklanganligini, masjidlar yo'nalishi bo'yicha tashkil etilgan jamoat transporti vositalari xizmatidan foydalanishingiz mumkinligini ma'lum qilamiz. Aziz vohadoshlar, sizlardan sun'iy tirbandliklar va noqulayliklar yuzaga kelmasligi, hayit namozi tadbirlari tartibli o'tishi uchun imkon qadar shaxsiy transport vositalaridan foydalanmasliklaringiz so'raladi. Qurbon hayiti oilangizga xush, fayz va barakat olib kelsin.